Ибн Сино фалсафага доир асарларда мутлақ ҳақиқатга тафаккур кульминатсияси бўлган интуитив равишда етиш мумкин деган. Ибн Сино фалсафаси юнон таълимотларини якка худолик анъаналарига мослаштирилганлигини Yevropada yaratilgan asarlar, xususan Yevropada teologik maktab asoschilaridan biri Foma Akvinskiyni asarlarida ko'rishimiz mumkin. Foma Akvinskiy xristian teologiyasini tizimlashtirar ekan, aynan Ibn Sino va G'azzoliy qarashlaridan foydalangan. O'z-o'zidan G'azzoliy nomini etar ekanmiz, muammoli masalalardan sanab o'tish kerak bo'ladi. Hozirgi kunda islom dunyosida, islom falsafasida eng murakkab bo'lgan, muammoli bo'lgan masalalar bor. Shulardan biri olamning yoki materiyaning azaliyligi masalasi hisoblanadi. Ibn Sinoni ana shu qarashlaridan kelib chiqqan holda keyinchalik falsafa fani yoki faylasuflarga nisbatan tanqidiy asarlar ham yaratildi. Xususan Abu Hamid G'azzoliy o'zini Tahofut al-Falosifa asarini yaratdi. Tahofut al-falosifa demak faylasuflarni rad etish deb nomlanadi. Juda ko'p masalalarni o'sha botil sanagan boshqa, lekin 3 ta asosiy masalani eslab o'tish joiz deb hisoblaymiz. Imom G'azzoliy Ibn Sinoni, Farobiyni va Aristotelni ba'zi bir fikrlarini demak noto'g'ri yoki kufrda sanaydi. Shulardan birinchisi olamning azaliylik masalasi, ikkinchisi Alloh taolo katta narsalarni yaratib, kichik narsalarni aralashmaydi, harakatiga deyiladi. Uchinchisida jismonan qayta tirilishning yo'qligi masalasi, ya'ni faylasuflar jismonan qayta tirilish yo'q deb e'tirof etishadi deydi. Va keyinchalik G'azzoliyning mazkur asari islom dunyosida falsafaga raddiya beruvchi yagona kitob bo'lib qolib, keyinchalik mazkur kitob tufayli o'sha falsafaga e'tibor nisbatan susayadi, Yevropani ba'zi bir olimlar fikriga qaraganda G'azzoliyning mashhur asari Sharq dunyosida falsafa eshiklarini yopilishiga sababchi bo'ldi deydi. Lekin ular yana ta'kidlashadiki, aynan falsafa tabiiy fanlarni oldida turgan, tabiiy fanlarning rivojlanishiga katta ta'sir ko'rsatuvchi fan tufayli falsafa eshiklarining yopilishi musulmon dunyosida, xususan madrasalarda tabiiy fanlarni kamayib, diniy fanlarni ko'payib ketishiga sababchi bo'lgan deyishadi. Bu ham endi nazariya hisoblanadi. Lekin faylasuf Ibn Rushd aynan G'azzoliyni mazkur asar, ya'ni Tahofut al-Falosifa asariga nisbatan raddiya sifatida o'zini Tahofut at-Tahofut, ya'ni raddiyani rad etuvchi nomli kitobni nashr ettiradi. Unda Imom G'azzoliy Ibn Sinoni tanqid qilishdi. Nafaqat Ibn Sino, Farobiy va Aristotelni tanqid qilishdi, noto'g'ri uslubdan, metodikadan foydalanganligini aytib o'tadi. Bu islom falsafasining eng murakkab masalalaridan biri aynan olamning azaliyligi masalasi hisoblanadi. Va hozirgi kunda ham juda ko'p tadqiqotlar shunga qaratilgan. Abu Ali ibn Sino ilk o'rta asrda o'zi yashab o'tgan davrgacha, agar o'sha paytda hattoki Yevropa mamlakatlarida xristian dini bilan bog'liq diniy kitoblar qanchalik ko'p nashr qilinsa, Abu Ali ibn Sinoni kitob ash-shifo, tib qonunlari shu darajada ko'p nashr qilinganki, ularni nashrlarining soni o'sha Yevropa ko'p sonli diniy kitoblarini sonidan ham ko'proq nashr qilingan va ular sevib o'qilgan va umuman tibbiyot ilmlari bilan bir qatorda ilk o'rta asr ratsionalizmini shakllantiruvchi asosiy falsafiy bilim sifatida Abu Ali ibn Sinoni falsafiy qarashlari yetakchi ta'limot sifatida qabul qilingan. Umar Xayyom borliq haqidagi kitobda yozganda aytadiki, barcha bilimlardan ustun men sufiya bilimini qo'yaman, chunki bu bilim haqiqatga qalb orqali yetib boradi dedi. Va bu fikrni biz Ibn Sinoga ham qo'llashimiz mumkin. Ibn Sino o'zining ijodida qalbdagi haqiqatga erishishni maqsad qilib qo'yadi. Va shuning uchun ham u aqlni bir necha shaklga ajratadi. Sharq falsafasida esa aql bir necha shakldan iboratdir. Bizni jismoniy tanamizga xizmat qiladigan aql shakli bu tafakkur, intellekt deb ataymiz va insonni ichki olamida uning qalbi joylashgan aql shakli. Ibn Sinoning ta'limotida esa buni
faol aql tushunchasi orqali uchratishimiz mumkin. Nima uchun faol aql? Chunki Ibn Sinoning fikricha qalbdagi bilim bu quruq bilim emas. Bu aks ettirish emas. Bu insonni o'zini o'zgartirish va o'zini o'zgartirish orqali atrofini ham o'zgartiruvchi bir bilimdir. Bu bilim bu harakatdir. Bu bilim bu nur va ziyodir. Bu bilim albatta amaldagi bilimdir. Va bu qalbning bilimidir. Bu tafakkurdagi bilim emas. Keyinchalik 19-asrning o'rtalarida fransuz filosofi Anri Bergson ham mana shu fikrlarni aytar ekan, qalbdagi bilimni intuitsiya deb ataydi. Va intuitsiya insonning ijodkorligi, ijodiy faoliyatini zaminida yotadi. Intuitiv fikrlarga paradoksal tabiat xosdir. Intuitiv fikrlar bir tizimli zinapoyani buzishadi va ular paradokslarga, g'ayritabiiy holatlarga olib keladi. Yuzaki tuyulgan tartib buziladi va mana shu buzilgan tartib o'rniga yangi bir daraja, yangi bir sifat, yangi bir yondashuv shakllanadi. Mana shunday yangi yondashuvlar esa bizga yangi haqiqatlarni, yangi ilmiy nazariyalarni, yangi konsepsiyalarni ochib beradi deb aytib o'tadi Anri Bergson o'zining ko'pgina asarlarida. Ибн Сино дахосининг кўп ўлчамли, чин маънода энсиклопедик, макро ва микро коинотнинг ажралмас бир яхлитликни ташкил этувчи принципнинг инъикоси бўлган характери ихтисослаштирилган билим доирасига сиғмайди ва постклассик интерпретатсияни талаб этади. Ибн Синони асарлари асосан фалсафага асосланган эканлиги, асосий асарлари фалсафага оид асарлари mavjud ekanligini agar hisobga oladigan bo'lsak, uning qarashlari, demak, islom dunyosida falsafa sohasini rivojlanishi va keyinchalik Yevropada falsafa fanini rivojlanishiga juda katta ta'sir ko'rsatdi. Agar Ibn Sino qurgan falsafa uyini majoziy uy deb oladigan bo'lsak, garchi uni g'ishtlari Aristotel komponentlaridan tashkil topgan bo'lsa-da, lekin u qurgan uy to'liq ma'noda Islom falsafasiga asoslangan edi. Islom ta'limotlariga asoslangan edi. Ba'zi bir o'rinlarda Ibn Sinoni ba'zi bir o'sha asarlarda yoki kitoblarda uni go'yoki dahliylikda yoki tom ma'nodagi materialist qilib ko'rsatishga harakat qilishgan. Yo'q, muhtaram azizlar, Ibn Sino haqiqatda tom ma'nodagi xudojo'y inson bo'lib, u islom ta'limotlarini falsafa tili bilan, mantiq tili bilan, ratsional yo'l bilan tushuntirishga harakat qilgan. Bu xususda u dar haqiqat islom dunyosidagi eng buyuk faylasuflardan biri deyishga to'liqonli haqqimiz bor. Ibn Sinoni o'ziga xos yondashuvlarini ko'rish mumkin. Buni arab tili bilimdonlari yaxshi biladilar. Gap shundaki, egalik, kishilik olmoshlarga arab tilida al-aniqlik artikli qo'shib yozilmaydi. Gap shundaki, Ibn Sino ana shu Ihlos surasiga tafsirida huva so'ziga al-huva so'zini qo'shib ishlatadi. Egalik almoshini qo'shib ishlatadi. Bu nimani bildiradi? Bu demak, o'sha huva so'zida u Alloh taoloni nazar tutganligi uchun faqat Alloh taologagina al so'zini qo'shib ishlatish mumkin degan maqsadda ishlatadi. Chunki bu egalik almoshiga al so'zini hech qayerda, hech qaysi asarda biz ko'rmaganmiz, lekin shuni qo'shib ishlatganini biz guvohi bo'lishimiz mumkin. Ibn Sino falsafasida ham uni falsafiy ham bir tasavvuf bilan bog'liq tomonida juda ham bir muhim ta'limot bor. Bu o'sha kayxoniy muhabbat bilan olami kubro va olami sug'ronni bog'lanish tizimi sifatida olib qaraladi. Ya'ni o'sha kosmologik dunyo bilan inson olami bu bir-biriga determinatsion, ya'ni sababiy ravishda kayxoniy muhabbat bilan bog'lanadi. Chunki butun dunyo o'sha kosmologik muhabbat mehri bilan to'la va kosmologik muhabbat o'zini faol aqlini butun dunyoni yaratishdi, o'sha o'zini mehrini yaratilayotgan vujudi mumkinlarga ulashdi va ularda o'zini ko'rishga harakat qildi va al-mabdal al-mod degan tizimda o'ziga bo'lgan qaytishni o'sha muhabbat bilan qaytish yo'nalishida ta'minlaydi degan juda ham muhim bir tizimni berdi va bu tizim o'sha butun dunyo muhabbat bilan
to'lgan va inson o'sha muhabbatni g'arq bo'lgan bir holatida yashaydi degan ta'limot sifatida shakllangan. Ibn Sino aytadiki, sansara degan narsa bor hindlarda, lekin aslida sansara emas dedi. Biz o'sha inson bittada sinov uchun dunyoga keladi va o'sha sinov bilan qaytadi. Lekin Ibn Sinoning ta'limotida shunaqa jihat borki, butun dunyoda, misol uchun, bu Aziz ibn Nasafiyda ham bor, al-mabdal al-mat, ya'ni al-mat holiga inson o'zini toza ruhiga yetishganda qo'shiladi. Lekin agar u ruhga yetishmasa, o'sha osmonlarni chegarasida qolib ketadigan bir ruh kabi bir qaytishi qiladi. Al-matga qaytish bu butun dunyoning mohiyati bo'lgan. Misol uchun Ibn Sinoda xudo obrazi. Mana shu xudoga qaytishda mantiqiy yo'l bilan Allohni anglash degan tushuncha bor. Mana mana shu mantiqiy yo'l bilan Allohni anglash inson o'ziga baxsh etilgan muhabbatni mantiqiy yo'l bilan anglash kerak, lekin hissiyotni chegaralamagan holda. Chunki hissiyot insonga to'g'ri yo'lni ko'rsatadi. Va insonga berilgan muhabbat ham hissiyot orqali anglanadi va u hissiyot orqali anglangan muhabbat mantiqiy yo'l bilan tahlil qilinish orqali uni asli kim yaratgan, qanday yaratgan va nima uchun o'ziga toza bilim bilan yetib borish mumkin degan savolga javob beradi deydi. Va mana shu yo'lda biz insonni misol uchun nafsi, ehtiyoji, uni hayotiy bir zaruriyati bilan paydo bo'lgan har xil o'zini bir nechta tomonlarga hattoki bir gunoh qilish bo'lgan tomonlarga ham agar inson chalg'ib ketadigan bo'lsa, uni aynan o'sha ichki ma'naviy ushlab turuvchi ma'naviy muhabbatda uni aslida kim ekanligini unga eslatib turadi va hissiyotni uni qalban anglashi uni mantiqiy yo'l bilan birlashtirgan holda to'g'ri yo'lga, ya'ni al-mad yo'liga olib boradi va uni to'g'ri ruh bilan o'zi o'sha al-mabdal al-mod degan tizimda birlashtirishga insonning ruhini butun dunyo kayhoniy muhabbati bilan bog'lashga xizmat qiladi degan bir masalani ochib beradi. Uning uchun inson faqat aqlli bilimdan mavjudot emas. Ibn Sino uchun inson yuksak ruh kuchiga ega bo'lgan, sabr, toqat va irodaga ega bo'lgan shaxsdir. Agar insonda qo'rquv bo'lmasa, agar u hayotiy yo'lida uchraydigan to'siqlarni matonat, sabr, toqat va iroda bilan bosib o'tolsa, yengib o'tolsa, Ibn Sino fikricha inson juda ko'p yuksak narsalarga erishishi mumkin va uning qo'lidan beqiyos ishlar kelishi mumkin. Lekin buning uchun birinchi navbatda inson o'zini o'zgartirishi kerak. O'zini boshqara olishi kerak. O'z irodasini yuksaltirishi, o'z sabr toqatini yanada kuchaytirishi zarurdir. Agar u mana shunga erisha olsa, agar u o'zini boshqara olsa, unda uni atrofidagi olam ham o'zgaradi. U qurib yotgan yerlarni, sahrolarni bog'larga aylantira oladi, chunki uning o'zini qalbi ham mana shu bog'qa aylanadi. Jannat uning qalbida paydo bo'ladi. Ibn Sinoning daholigi meni fikrimcha aynan mana shunda. U oxir oqibat intellektual fikr yuritishdan undan da ham kuchliroq bo'lgan ruhiy darajaga erishganligi. Menimcha Ibn Sinoni o'zi ham o'z jonini ruhi bilan birlashtira oldi. Ibn Sinoning ilohiyotga oid o'ziga xos qarashlari butun dunyoning boshqa allomalari ta'limotiga kuchli ta'sir ko'rsatgan. Ibn Sinoni falsafaga oid qarashlari keyinchalik Ibn Rushd kabi faylasuflarning qarashlariga ta'sir ko'rsatdi. Imom G'azzoliy aynan Ibn Sino va Farobiylarning qarashlarini misol keltirgan holda o'zini eng katta falsafaga oid asari Tahofut al-Falosifa asarini vujudga kelishiga sababchi bo'ldi. Ibn Sinoning ana shu asarlari keyinchalik Yevropada tabiiy fanlarning rivojlanishi yoki aristotelizm va averroizm harakatlarini davom etishida asosiy rol bo'lib xizmat qildi. Ibn Sino yashagan davrda ham o'zi kalom falsafasi, ya'ni musulmon ilohiyotshunosligining elementlari mavjud bo'lgan. Lekin kalom falsafasida ilohiy ta'limotlarni aqliy bilish usuliga juda ham bir hushyorlik bilan qarashgan. Chunki shunaqa bir davr bo'lganki, bu o'sha mutazilliya davri bilan ilohiy, misol uchun islom ta'limotini o'ziga nisbatan islom ichida bo'lib turib, mutazilliya ta'limotini keng ommaga yoyilishida bir vaqtning o'zida islomga yoki shirk keltirib qo'yish yoki unga ziyon yetkazib qo'yish masalalari ham uchrab turgan yoki shunaqa bir holatdan uchragan.
shunaqa bir juda ham murakkab davrda Ibn Sino falsafasi nozik tomoni borki, ilohiyot masalasini toza bir e'tiqodiy holat bilan emas, balki ratsional holat bilan islom diniga ziyon yetkazmagan holda ilohiyot masalalarini anglashga tomon juda ham chiroyli bir yo'l ochib beradi. Chunki Ibn Sino aytadiki, vujudi vojib, ya'ni butun dunyoni yaratuvchi Alloh tomonidan vujudi mumkinni yaratilishi ularga nisbatan biror bir maqsadni qo'yadi. Lekin bu har bitta yaratilishda Ibn Sinoda shunaqa bir butun kosmologik muhabbat bilan boshqarilish holati mavjud va bu muhabbatni anglashda Ibn Sino mantiq yo'lidan foydalanadi. Chunki mantiq boshqa olimlar kabi faqat ratsional usulni taqozo etmaydi-ki, unda hissiyot ham ishtirok etgan Ibn Sinoda. Va hissiyot mantiqiy usulda insonni to'g'ri mantiqiy yo'l bilan o'zini anglovchi yagona vosita sifatida talqin qilinadi. Sufiylikda shunday bir narsa borki, sufiylar silsilasi bor-da, qanday bir zanjir bor. Mana shu tadqiqotlar natijasida men shunday deb o'ylayman. Ibn Sinoni ham bu merosini keng tarqalishiga o'sha shogirdlar orqali ketgan, umrini oxirida yozgan ishorot va tanbihot va ishoralar va tanbihlar degan asari bor va ishoralar tanbihlar asariga 20 dan ortiq sharhlar yozilgan. Mo'g'ullar Markaziy Osiyoni bosib olgandan keyin Ibn Sino izdoshlari va uni shogirdlari, umuman olimlar, ma'rifat ahli sekin-sekin Eron shaharlariga qochdi. Sekin Eron shaharlaridan Anadoliga o'tdi. Mana u yerda o'sha uni shogirdlaridan o'sha Anadolda ko'p ijod etgan shoirlardan Asiriddin Abharini aytishimiz mumkin. O'sha Faxriddin Roziyni aytishimiz mumkin. Akmaliddin Naqshivoniy degan bir kishilar borki, o'sha Ibn Sino merosini, ham tibbiy merosini, ham falsafiy merosini davom ettirgan ular. U an'ana mana ishoralar, tanbihlar misolda aytishimiz mumkinki, ishoralar va tanbihlar an'anasi paydo bo'ldi. Demak, bu asar sharh yozadi, sharhdan keyin undan keyingi o'sha Ibn Sinoni shogirdlari yana unga sharh yozadi. Shunaqa qilib-qilib davom etib kelib, mana bugungi kunimizga yetib kelyapti. Yetuk alloma yaratganni anglashga bo'lgan ilmga mantiq yordamida kalit topib, boshqa ilmlar mohiyatini ham chuqur o'rgana olgan deyish mumkinmi? Etish mumkin qaysidir darajada albatta, chunki agar kalit topmasa qanaq qilib shu sohalarda u yengilliklar yaratardi, qanaq qilib shular haqida asar yoza olardi. U fanni o'zlashtirmagan odam, o'shandan bir yangi fikr topgan, yangi bir g'oyani kelgan odam qanaq qilib masalan asar yozishi mumkin? To'g'ri, asarlarni ba'zilari etilik kompilativ xarakter degan bo'lishi mumkin, lekin u o'zidan avvalgilarnikini olib tanqidiy yondashib ularni rivojlantirgan. Shuning uchun ham o'z davridagi fanlarga kalit topgan deb aytish mumkin. Butun dunyo ilm fani oldida allomaning jahon mantiqshunosligi, falsafa ilmi va madaniyati tizimidagi falsafiy mantiqiy, gnosiologik va epistemologik konsepsiyalari va g'oyalarining asl talqinini yanada chuqur o'rganish vazifasi turibdi. Ibn Sinoning bu boradagi qarashlari nafaqat nazariy manbalar interpretatsiyasi, ilm fanning amaliy muammolari yechimi, balki tarixiy matn, ya'ni alloma yashagan davr va uning dahosi bilan bog'liq. Bizni masalan O'zbekistonni misolida aytadigan bo'lsam, nisbatan tibbiy merosi yaxshi o'rganilgan. Aytaylik, o'sha mashhur tibbiy ensiklopediyasi bir necha marta to'liq holda o'zbek rus tillarida nashr bo'ldi, tibbiy risolalari tarjima qilingan, bir qanchasi aytaylik, lekin falsafasi yaxshi o'rganilmagan. Ibn Sino merosini o'rganilmagan qirrasi uni falsafiy asarlar. Undan tashqari aytaylik, o'sha aniq fanlar bo'yicha, masalan, o'sha matematika, astronomiya bo'yicha asarlarini ham maxsus o'rganib tarjima qilib nashr qilinganlari nihoyatda kam. Ibn Sinoni qanchalik daho ekanligini, uni yangi qirralarini ochish uchun uni falsafasini chuqur o'rganish kerak. Chunki u hamma fanlarga falsafiy nuqtai-nazardan yondashgan. Ibn Sinoni shoh asarlari, masalan, tib qonunlari bo'lsa, ikkinchi shoh asari Ashfo.
ашфода математика бор. Ашфода мусиқа бор. Мантиқ бор. Тиббиётда бошқа кўриниши бор. Мусиқани Ибн Синогача, Фараби ҳам, Аристотел ҳам ҳаммаси назарий томонни ўрганган. Амалий томонни улар ўрганмаган. Амалий томонни фақат Ибн Сино ўрганиб, уни руҳиятга таъсирини tushungandan keyin ruhiy kasalliklarni davolash uchun musiqa terapiyani qo'lladi. Hozir musiqa terapiya deyiladi. Musiqa terapiyaga asos solgan Ibn Sino dedim. Lekin mana shu asosni qanday solganligini bugun musiqachilar hali o'rgangan yo'q. Donishnoma degan kitobi bor. Unda ham mana shunaqa falsafiy tomoni, mantiq tomoni, boshqalari bor, ular ham o'rganilmagan. Hammasi sanab o'tiladi, nechta qismdan iborat ekanligi, lekin o'rganilmagan. Ishorat va tanbih degan katta falsafiy asari bor, lekin hali o'rganilgani yo'q uni. O'rganish uchun bilasizmi? O'shanga yarashir bo'lish kerak. Chunki o'sha o'qiyotgan narsasidan yuqori bo'lmasa, u tushunib yeta olmaydi. Ibn Sino ilmiy uslubda ham didaktiv uslubda yozgan. Hali hech qaysi olim ham ilmiy ham didaktiv uslubda yozgan emas. Shuning uchun uni tushunish uchun didaktikani yaxshi bilish kerak. Ilmiy uslubni yaxshi bilish kerak. Demak, uni bilish uchun falsafani yaxshi bilish kerak. Falsafani yaxshi bilish uchun mantiqni yaxshi bilish kerak. Tarjimon bu holatlar bilan qurollanmagan bo'lsa, u tarjimani so'zma-so'z qilgan bilan bo'lmaydi. Uni mohiyatini tushunib yetish kerak. Шарқ халқлари ўрта аср даври ва ёки бўлмаса Шарқ халқлари ренессанс даври ва бу даврда етишган алломалар ижодини ўрганиш мушкул ва мураккабдир. Унинг ўзига хос бир маълум бир тарафлари мавжуд, ўзига хос бир хусусиятлари мавжуд. Бу албатта сўзсиз тилни биладиган манбашинос олимлар етишиб чиқиши. Lekin tarjimonlik faqat manbani bilish va manbani anglash, manbani tarjima qilish Ibn Sino so'zi bilan aytganda yoki Ibn Sinoga agar biz iqtibos qiladigan bo'lsak, bu hali fan emas yoki uni ma'lum bir darajada umumlashtirish kerak. Bu narsani umumlashtirish va nazariy tus berish kerak. Nazariy tus orqali esa uni amaliy jihatlarini ko'rsatib berish kerak. Sussiz bu masalada bizda ma'lum bir kadrlarni yetishtirish dolzarb masala bo'lib turadi. Demak, Ibn Sino umuman fenomeni yoki bo'lmasa shunga o'xshash Sharq allomalarini biz agar ijodini o'rganmoqchi bo'lsak, birinchi navbatda avval falsafiy tafakkurga, falsafiy ta'limga asoslangan va shu bilan birga mana shu Sharq va G'arb tillarini biladigan mutaxassislarni yetishtirishimiz kerak. Biz hanuzgacha masalan Ibn Sino yoki bo'lmasa boshqa allomalarni ijodini to'liq o'rgandik deb aita olmaymiz. Chunki bu allomalarning ijodini o'rganish uchun nafaqat ular darajasiga ko'tarilish, balki hech bo'lmaganda ularni ijodini, ularning asarini, ularning ilmiy merosini o'qish va o'qiy olish darajasiga hajja bo'lmaganda tushunib, anglab olish darajasiga yetib kelishimiz kerak. U uchun o'sha asarlariga maxsus izoh lug'atlar tuzishimiz kerak. Endi biz o'sha lug'at tuzish borasida medik olim Abdukarim Usmonxo'jayev bilan Ibn Sino asarlarini o'sha 5 tillik terminologik lug'atini tuzdik. Bu yordam berishi mumkin ilmiy izohli lug'atlarni tuzishga qo'yilgan birinchi qadam deb qarasak bo'ladi. Har bitta o'sha falsafiy asarlariga ilmiy izohli lug'atlar tuzishimiz kerak bo'ladi. Bugun dunyo o'rganyapti. Hali ko'p o'rganish kerak buni. Chunki
Ибн Синонинг har bir jumlasi, har bir varaqdagi matni bu shunaqa yozilgan narsaki, mana yaqinda bir naqasi topilibdi. Masalan, Qur'onni surasini 100 varaq qilib ta'riflagan ekan. Ибн Сино aql bilan har narsani mohiyatiga yetish mumkin degan. Lekin oxirida, umrini oxirida bu so'zdan qaytgan u. Uni boshqacha tushunishgan ekan. Har bir narsani mohiyatiga yetib bo'lmaydi. Allohni aytadigan narsalar bor, uni mohiyatiga yetib bo'lmaydi, chunki u aqldan yuqori. Aql Alloh tomonidan yaratilgan narsa. Undan yuqorida ruh bor. Ruhiyatning mohiyati yetib bo'lmaydi. Istiqbolli bir rejalar yoki istiqbolli dasturlar sifatida men bir narsani ko'rishni istardim. Mana shu mamlakatimizdan yetishib chiqqan mana shunday buyuk siymolar bor ekan. Nima uchun aynan mana shu buyuk siymolar bilan bog'liq ilmiy tadqiqot institutlarini tashkil qilish yoki bo'lmasa mavjud bo'lgan ilmiy tadqiqot institutlari qoshida ma'lum bir Farobiy shunoslik, Biruniy shunoslik, Ibn Sino nomi bilan bog'liq bo'lgan bo'limlarni ochish, u yerda ularning ijodini, ularning ilmiy merosini to'liq qonlik o'rganish, ularni tarjima qilish, tahlil qilish, munozaralar, turli xil konferensiyalar, turli xil davra suhbatlarini va umuman jahon hamjamiyatini bunga jalb etishni lozim va juda ham zarur deb qarardim. Albatta bu narsalar bo'lishi tayin. Albatta bu narsalarni bo'lishiga aminman. So'zsiz bu narsalar bizni bemalol hamma yoshdagi insonlar qanday bo'lishdan qat'iy nazar bizning yurtdoshlarimiz, bizning vatandoshlarimiz deganda bemalol nafaqatgina ularning asarlarini sanab berish, balki aynan ularning ijodi eng asosiysi ularning insoniy xislatlari, ularning kamolatga erishgan yo'lning naqadar mashaqqatli va zabun ekanligini va mana shu mashaqqat va zabunlikka qaramasdan ular jahonga va mana shu olamga va dunyoga mana shunday bir yetuk shaxslar bo'lib yetishganligini tushunib olishadi degan umiddaman. Beruniy bilan Ibn Sino o'zining munozaralarida Ibn Sino bir fikrni bildiradi. Ilm fan bu mashaqqatli yo'ldir. Ilm fanga erishish shunday ko'p jabr didalikni tashkil etadiki, ilm fan orqali biz ba'zi bir hollarda o'z do'stligimizdan ham chekinishga sodir bo'lamiz. Lekin Beruniy ustoz, bu qanday munozara? Biz bir-birimizni tushunamizmi? Biz bir-birimizni tushunmaymizmi? Qanday bo'lishidan qat'iy nazar, bizning ilm fanga qilgan mehnatimiz orqali va uning mevasi orqali biz doimo birgamiz deydi. Va bu narsa aynan ana shu ilmdagi xolislik, ilmdagi obyektivlik, ilmdagi munozara, mushohadaning kuchli bir xususiyat kasb etishidan dalolat beruvchi hodisa deb qarash kerak. Ilmiy merosi Butunjahon ilm-fan xazinasidan muhim o'rin egallagan Ibn Sino olam muttasil harakatda. Lekin uni boshqaradigan qonuniyatlar doimiy va mangu nafqiron bo'lib, borliqning o'zgarmasligini ifodalab turadi degan.